Мына ушул убактарда, туугандар, саан уйлар бир аз арзандайт негизичи, кечки базар деп коет. Азыр саат 8:30 болду. Ноокат мал базары, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары. Саан уйларды бери тартып берейин, музоолуу уйларды, сүттүүлөрдү. Каналга катталып, сөзсүз түрдө ар бириңиздер мындай класс деген нерсени басып коюңуздар. Ноокат мал базары. Жылуу жумшак биздерге болуп турасыздар дагы, бизди жакшы бир тамаша кылыңыздар. Канчага бербегенин дагы, анан канчадан экенин бери тартып берейин. Мынакей, мына ушу ала мал. Канча бул баасы, таксыр? Бир тартып коелу. Вот канча? 55. 155. Торпок эркек экен, а? Канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчиси. 155 000 сом. 155 000 сом. Ак тери бул эмне, эркек экен, а? Эркек. Торпок эркек. Канча баасы? 55 дейбиз. Канчанчы торпогу? Баш экинчиси. Экинчиси. 155 000 сом. Экинчи торпогу экен. Бираз соода болуп атат. Кайсы соода болуп атат? Мына өзүбү? 8 берди, tamam. Ургач экен, а? 9 берди. Ургач торпок. Жүз канча дейсиз? 186 жакшыбы? Канча сүтү бар экен? 10 литр. 186 000 сом болуптур. 186 000. Канча бунун баасы? 170 kam. 170 kam бар. Ikkinchi bolasi. Экинчи торпогу. Канча сүтү бар? 6 litr. 6 litr сүтү бар. Торпогу эмне? Urg'och. Ургачы. Мына. Mana baho qilishyapti. Bu yoqda savdo bo'ldi. Bo'ldi. Targ'il qancha targ'il? Targ'il 152 ming. Qanchanchi torpog'i bu? To'rtinchisi. To'rtinchisi. 150 000 so'm, ha? Torpog'i erkak. Oo. Бул качан тууйт, аба? Men tortmay qo'ying endi. Ha? Baosini aytib qo'ying, bo'g'iz ekan, ha? Ha, 140 deyapman. Qaysi oyga boradi? Daha bir oydan keyin. Daha bir ayda. 140 000 so'm. Mana. Qanchancı torpoq qilsak da? Jon ochma ekan. Bo'ldi. 140 000 so'm. Мына мал базар. Базар суюлуп калыптыр го дегендерге, бул негизи базар суюк эмес. Азайып калыптыр го дегендерге. Бул базар негизи торпоктор, сагандар аз түшүп атат. Ушунуңуз канча, мынаңыз? Таргын. Токол. 200 berish. 200? Ha, мына торпогу башкабы наркы? 200 беришиптир, э. Ha. Ооба, сиз канчага алдыңыз? 55 alım. 155,5. Торпок ургач экен. 155,5. Канча сүтү бар экен, таксыр? 155,5, а? 155,5 болуп. Сүтү канча бар, ооба? Сүтү. Sütün bilmem, чынын айтайын. Өзү мал. Алдыңыз. Канчага алдыңыз? 173. 173. Торпогу эмне? Torpog'i erkek, Erkek. ikkinchi bolasi. Olti tish. 6 tish deydi. Мына. Экинчи торпогу. Мына торпогу. Эркек. Жакшы. Ана, көрө бересиздер. Так, бу жакта дагы ушул үйдү көрөйүнчү. Торпогу эркек экен, а? Канча мунун баасы? 170 ming kam bor. 170 000. Саалабы? Канча сүтү бар? 8 литр. 8 литр сүтү бар экен, а? Так, 8 литр сүтү бар экен. Экөө эки башкабы? А, бооздорбу? Мына жаңачма экен, а? Экөө теңби? Канчадан булар? Мына тиши муз элекпи? 130 кылды базар. 130 кылды, бербедиңиз. Мынанычы? Экөөнүбү? 250 бербедиңиз. Экөөнү 250 миңге бербептир. Бооз малдар. Бооз малдар. Tishini Ko'ryapsan, past urayapti. 137 qildi, oq keldi. Qilmaydi. Yo'q, ber o'sha. O'sha beryapti. Qancha tish ekan? Akamki. Yosh, ikkita, uchta. Uchinchi bola. Uchinchi to'rpog. Qancha bahasi? Aka hozir 137 qildi. Bergan. To'rpog'i ne ekan? Urg'ochi? Urg'ochi. To'rpog' urg'ochi. Bo'ldi. Bularning to'rpog'i erkak ekan. Erkak ekan to'rpog'i? Qancha bahasi? 200? 200 ming so'm deyapti. To'rpoq erkak deyiladi bu. O'sha erkak deyiladi. Jo'n narsa ekan. Qancha buningiz? Ene bola. O'sha enasi bilan. 150 ming. 150? Bermaydi. Bermedingiz. To'rpoq yaxshi ekan da. Savol o'tadi. Mana. Так, так. Ana. Неме базардагылар айтмакчы, элитный базар, элитный базарга келдик. Manaz! Мына. Мына сурайынчы. Manaz! О, торпок эркек экен, а бул? Баасы канча? Balası 80 de oldum, 71 180. aldım. 70 алдыңызбы? Birge. Ha, 71ге. Канчанчы торпок экен? Бир баскан окшойт а тишини? Ha, Тиши. 3. Ha, үчүнчү торпогу. 171ге алыпсыз да. 171 миңге алынган экен. Бербедиңиз. 174ке бербепти. Торпок эркек. Канча бул баасы? Ha. 250? 250 миң сом дейт баасы. Тишини. А, торпогу. Не экен? Тиши не экен? Босуптуну? Төртүнчүсү экен мына торпок. Төртүнчүсү экен. Ha, болду, болду. Так, мына жерде эки эм торпок экен, э. Шуну көрөлүчү. Я бул кайсынын торпоктору? Жок, кандай энеси? Мынабу? Шветпи? Торпоктору эмне? Erkek erkek. Эркек. Канча баасы? Bahsi 150? 350 дейин, ha, ошону айтам да. 350 миң сом дейт мына. Birinci balası böyle iki. Биринчи торпоктор экен да мына экөө. Bir iki cahil 7 metre soğan bekler. Мына. Швед дейт, швед, швед туугандар. 6 литр дейсизби? Ошодан сырткары. Торпоктордон сырткары 6 литр сүтү бар экен. Мына торпоктор экөө тең эркек экен. Кудайдын кудурети, жаныбар. А? Кудай берсе берип кое берет экен да. Жипти кичине бир айтып туруңуз. Билинбей калат экен. Эми. Ана, биягынан көрөлүчү. О. Болду, болду. Болду. Кайсы уй сизден? Жокпу? Жөн эле турасызбы? Ала. Сиздики. Канчага кетти? 304. Канча? 304. 304. Ha, 304 миңгеби? Торпогун аркы экен, а? Мал жаш экен. 304 миңге сатылды, а? 304 миңге сатылды, Men aldım. Siz алдыңыз. Канча сүтү бар экен, ака? 22 литр. Каяка алып кетесиң буну? Шуну катталабы? Ha, İhsan'da. Исанов. 304 миң сомго туугандар. Торпогу эмне экен эле? Торпогу эркек. Мына. Бул орустун малы ака? Орустун малы, а? 304 миң сом туугандар. Черный постель emas, olamiz. Aralashganda. Аралаш, а? Semental bilan aralashgan. 304 миң сом торпогу эркек. Биринчиси ака, а? Экинчиси, экинчиси экен. Канча бул баасы? 160. Торпогу эмне? Ургачы. Канчанчы торпогу? 4. 160 миң сом. Ушунун канча сүтү бар? Канча литр? Болжол менен. 5-6 чыгабы? 4-5 литр. Болду. Базарын берсин. Болду, азыр өтөм, азыр. Я канчага кетти бул аламан? 160. Торпок ургач экен. 160 миң сом. Мал жаш экен. Кайсы мал? Ютуб Ағалам кабар деген. Кана сеникиби бул? А? Жакшысызбы? Ассаламу алейкум. Тынчсызбы? Жакшы өзүңүз, жакшысызбы? Торпок эркек. Торпок эркек. Үчүнчү баласы. Үчүнчү торпогу. Канча сүтү бар? 10 сүтү бар. 10 литр. Бакса бере берет дагы. Багыш. Жемди көбөйтсө, дагы жемини неме сүтүнү көбөйтөт. Ну 8 дейт го. Желиндери жумшак. Желиндери жумшак. Өтө жогорку. Жаш балдар ham карап сай берет. Төрт эркеги таза мына. Төртөө тең иштеби жакшы? Мына. Төртөө тең шабылдап. Болду, болду, болду. Мынакей туугандар. Ал жоош экен акча. Өтө жоош. Жаш балдар ham карап сай берет. Канча эми айтылыш баасы жакыны? Жакыны 200. 200. 200гө 200гө бересиз. Каяка алып кетесиң? Караванга. Караван. Ошол жерден байланышса болот. Боло берет. Номерди айтың анда. 70 менен 0770 57 57 87 87 14. 14 туугандар. Кызык болсо чаласыздар. 10 литр сүтү бар. Торпогу эркек. Мына. Болду, базарын берсин. Ана. Кайсы мына болбу? Канча сауда болду? Бооз бекен? А, таксыр, бооз бекен? Таксыр. 112 миңге соода болуп атат. Бербей атат. Ана. 9 боло элек саат, Базар тарап атат. Торпок эркек экен. Бул сатылдыбы? Yo'q. Канча баасы? Канча? Бербей атабы? 145 миңге бербей атыптыр. Торпок эркек экен. Мына улуй токол экен, цвети дагы өзгөчө экен. Ноокат, туугандар, каналга катталып, сөзсүз түрдө ар бириңиздер класс деген нерсени аянбастан басып коюңуздар.